Roblox sizlar bilan bugungi videoda do'stlar, Amirchik va obunachilar bilan sizlarga zo'r o'yin topib qo'yamiz do'stlar. Bu o'yinda nima qilamiz? Mana bu yerda mana zonam va ikkita birorta sovg'aga olganman do'stlar, sovg'a qilib bergan. Mana bu yerda speedimizni kuchaytirsak bo'ladi ekan do'stlar. Mana bu yerda bor deyapti. Mana speedimizni bu yerdan kuchaytiramiz. Mening speedim уже 35, 36, 37 da bo'ldi do'stlar. Bu yerdan qanday Amirchik kirishiga kerakmi bolalar? Mana bunaqa qilib yuramiz ekan, tushib ketamiz ekan bolalar. Ko'p tursak bu yerdan. I Amirchik oldimga chiqyapti. Qoch! Qoch! Mana o'tdim do'stlar keyingi zonaga. Hey Amirchik, qoch deyapman senga. Qani ketdik, keyingi zonaga ham o'tib olamiz do'stlar. Birorta qimmatdan olib kelishimiz kerak zonamizga do'stlar. Amirchik, nima qilyapsan? Uraman hozir. Qayt. Beriga, beriga. Bittaki. Bu yerda 300 dollarga bor ekan do'stlar. Mutassil olamiz, tez zonaga boramiz buni. Qani ketdik, ketdik, ketdik. Amirchikdan buni tez borishimiz kerak do'stlar. Amirchikka juda ham yomon comeback qilaman do'stlar. Bu videoda, videoni oxirigacha ko'ramiz do'stlar. I tushdim hozir do'stlar, zonaga borish kerak tez. 20 ka pul bor hozir, barcha pulga yig'ib turib bu birortamizni maksimum levelni kuchaytirib olishimiz kerak do'stlar. Mana zonamga ham kelib oldim do'stlar. Mana bu yerga birortamizni qo'yib olamiz. Nima, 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 bu yerga qo'ydik. Mana pullarni yig'amiz do'stlar. Hozir bor pulga uni levelni kuchaytiramiz. Mana menda 70 ga pul bor, bunga bor pulga uni levelni kuchaytiramiz. Bu sekundiga 4,5 kadan beryapti do'stlar. Pullarni yig'ib yana maksimum kuchaytiramiz buni do'stlar. Mana 5,5 kadan beryapti do'stlar. Hozir pullarni yig'amiz. 7,5 ka? Aldım. Hozir bitta olib kelaman undan ham qimmatini. Bu yerdan pullarni yig'amiz. Menda 70 81 ka pul bor, undan hozir speedimizni kuchaytirishimiz kerak. Speed bizga juda ham kerak do'stlar. Uzoq zonaga borishimiz kerak. Qimmat birov olib kelishimiz kerak biza. Speedim 39 bo'ldi. Hozir pullarni yig'aylik. 100 ka pulim bor do'stlar. Hozir bu yerdan bir speedimizni yana kuchaytiramiz. Qani ketdik, 41 bo'ldi men speedim do'stlar. Hozir uzoq zonaga borib birov olib kelamiz do'stlar. Qimmatidan kerak menga, qimmatidan uzoq zonaga boramiz hozir. Do'stlar, mana epic zonaga ham kelib oldik. Bundan ham keyingisiga o'tamiz do'stlar. Nima? Ölüp gittim. Legendaniga boryapman. Men o'lmadim, men speedim kuchli sendan. Legendaniga keldik bolalar. Qimmat qancha bu yerdan? 7,5 ka bor ekan do'stlar bu yerda. Qimmati bormi boshqa? Yo'q ekan do'stlar, men tez zonaga boramiz. Tez zonaga borish kerak do'stlar. Amirchik ko'ta qisayapti do'stlar, kuta kichyapti menga. Alan qilyapti, 7,5 kaligini olgan. 4 kaligini olib menga guburdagandi-da do'stlar, juda ham. Hozir buni zonaga boramiz. Tez, tez zonaga olib borib buni дохуя pul berib tashlaydi do'stlar buni. Leveliga дохуя дохуя pul berib tashlaydi. Levelini kuchaytiramiz buni. Do'stlar, mana zonaga ham kelib oldik buni hozir. Levelini kuchaytiramiz buni zonaga qo'yib do'stlar. Mana 200 ga aldaysan kusarda. Ket zonangga, ket. Hozir bu bor pulga do'stlar buni levelini kuchaytiramiz. Qancha beradi ekan? 55 dan beryapti do'stlar. I ket. Ket zonangga deyapman. I nima yurasan meni? Bu yerga kel, bu yerga kel. Nima? Qanisan? Ben gittim. Bor yo'qol. Kelma. Hozir pullarni yig'amiz do'stlar. Menga вообще pul kerak. 127 million pul. Bolalar, 2 million pulim bor. Bunga hozir maksimum levelini kuchaytiramiz. Дохуя pul berib tashlaydi do'stlar. 110 dan beryapti do'stlar. Hozir pullarni yig'ib, speedimizni kuchaytirib, yana qimmat birov olib kelamiz do'stlar. Bolalar, menda 4 million pul yig'ildi. Bu pulga hozir bor-ku, nima qilamiz? Speedimizni maksimum kuchaytirishimiz kerak. Uzoq zonaga boramiz hozir. Speedim 51 bo'ldi. Qani ketdik keyingi zonalarga do'stlar. Uzoq zonalarga, epic ham, mifik, nifik, hozir hamma zonalarga boramiz. Bittada do'stlar. Yo'q do'stlar, mana легендарный zonaga ham kelib oldik. Keyingi zonaga o'tamiz. Nima deysiz? Speedimiz yetadimi? Qani ketdik, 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 ketdik. I, tushib ketdim. Vau. Hozir to'xtab, pullarni yig'ib, speedimiz kuchlar, baribir o'taman shu yerdan. Hozir to'xtab tur. Menda уже 11 million pul bor do'stlar. 11 million pul, 12 million bo'ldi. Hozir 12 millionga bu yerdan speedimizni kuchaytiramiz do'stlar. Speedim уже 56 bo'ldi. Hozir ketdik. O'tamiz. Baribir o'taman do'stlar shu yerdan. Hozir ko'rasizlar. Bolalar, mana легендарный zonaga ham keldik. Nima? Nifik öttüm. Nifikka men ham o'tyapman do'stlar. Легендарный dan o'tdik. Mifikka, i tushib ketdim. Öttürmüşsen. Vau, nimaga o'tolmayapman? Speedim tushdi-ku. 100 kere spam oldu. 100 kalik? Katta katta qaysi zonada? Kaka kaka. Katta 8 million pulim bor hozir bu yerda. Yana speedimizni kuchaytiramiz do'stlar. Ketdim. Hozir do'stlar. Amirchak, speeding kuchaytir, o'ta olasan shunda. Hozir men ham speedimni kuchaytiryapman. 5 million pulim bor, yana kuchaytiramiz. Qancha pul bo'lsa, ey, yetmayapti-ku pul, do'stlar, pullarni yig'aylikchi. Pullarni yig'dik bolalar, hozir bu yerga speedimni kuchaytiramiz. Qani, let's go, uzoq zonaga borib qimmat bir olib kelamiz hozir. Do'stlar, mifik zonaga o'tib oldik. Voy, zo'r o'tdim do'stlar, 40 kalik. Ey, 40 kalik. Oldim do'stlar, 67 kaligi bor ekan bu yerda. 67 Ol. 67 kalikni olaman do'stlar. Kerak ol. Yo'q, kerak emas menga. 40 kalik ol. Nimaga? Mutatsiyali emas u. 37 kalik mutatsiyali. Qara. Qancha beryapti seniki? Hozir to'xtab tur. 3 million. Hozir to'xtab turinglar. Mana bu yerda M37 kalik olamiz do'stlar. Bu chunki mutatsiyali juda ham leveli kuchayadi do'stlar. Ko'p puldan beradi. Hozir zonaga olib boramiz buni do'stlar. Zonaga olib borib дохуя pul beradi hozir. Levelini kuchaytiramiz buni. Do'stlar, mana zonaga olib keldik buni. Hozir levelini kuchaytiramiz. Qancha дохуя pul berib tashlaydi. Pullarni yig'aylikchi. Menda qancha pul bor hozir? Menda hozir 18 million pul bor. 18 millionga hozir bir mutatsiyali bir ochamiz, kutaramiz. Дохуя pul berib tashlaydi. 682 ga beryapti. Aldadi. Nimani aldagan? 67 kali olishim kerak edi. Men E. musulmon, ey. Legendarli 8 ga beradi. Hozir levelini kuchaytiraman, menga дохуя pul berib tashlaydi. Mutatsiyali bu aytsak, qanday qilsang ham mutatsiyali ko'p pul beradi levelini kuchaytirsang. 18 millionga yana kuchaytiramiz bu levelni. 1 million berib turibdi do'stlar. Hozir pullarni yig'ib speedimizni kuchaytirib 1 millionlik bir o'chon olib kelamiz hozir mifik zonadan. Yo'q bola, men 93 midim hozir bu pul bor-ku bolalar. Hozir report qilgandan speedim hozir 18 ga tushib qolgan. Buni hozir bor pulga hozir buni speedimizni kuchaytiramiz do'stlar. Uzoq zonaga borib bir o'chon qimmatdan olib kelishimiz kerak. Hozir teng ketamiz, teng. Ketaver, o'zing ketaver. Mening speedim 62 bo'ldi do'stlar. Qani ketdik, go. Go, go, Amirchik o'tib ketdim do'stlar, Amirchik qolib ketdi. Nima olding dema? Uy tushdimi hozir? Uy, nima qilyapsan, ey, to'xta, to'xta. Tusht, baribir yeta olmay, yeta olmaysan, yeta olmay. Uy, tushib ketdim. Yo'q, hali o'zing ket. Hozir to'xtat tur, pulni yig'aychik do'stlar. Amirchik ko'ti kichyapti. Juda ham ko'ti kichyapti do'stlar. Hozir pulni yig'amiz va bularni ochamiz do'stlar. 65 bo'lib ketdi mening speedim. Hozir ketdik. Uzoq zonaga boramiz hozir. Bolalar, secret zonaga o'tyapman, tushib ketdim. Vau, nimaga? Ozgina qolgandi do'stlar, secret zonaga o'tayotgandim. Hozir 130 millionga hozir speedimni kuchaytiraman. Baribir o'taman secret zonaga hozir. To'xtab turinglar. Hozir o'taman men. Bolalar, secret zonaga o'tib oldik. 1 millionligi bor ekan bu yerda. 1 millionligini oldim do'stlar. Hozir tez zonaga qaytishimiz kerak do'stlar. Juda ham 2 millionligi bor ekan. I oldim. Va, vaqt tugadi-ku do'stlar. Nima spam bo'ladimi yana? Yana 2 millionlik spam bo'ladimi do'stlar? Nima? Spam bo'l, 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 bo'l. Va, spam bo'lmayapti-ku. Zonaga boramiz. Nima deysizlar? Tushib ketsam nima bo'ladi do'stlar? Hozir tez zonaga boramiz. Qani ketdik, go. Tushib ketmayman do'stlar. Tilanglar, davom et do'stlar, tushib ketmayin. Nima, nima? Amirchik 2 marta tushib ketdi, men ham tushib ketdim. Nimaga? Amirchik qanday? Amirchik ham tushib ketdi do'stlar. Borishini o'tdi, kelishini o'ta olmayapman. Kelishman, Bir o'chak og'ir bo'ladimi deyman. 76da o'tyapman. 76 da? Speeding 76 mi? Hozir men ham kitaraman do'stlar. Speedimizni kuchaytirishimiz kerak. Bizga дохуя pul kerak do'stlar. Qani ketdik do'stlar, qimmatidan olib kelamiz. Mifikdan ham bo'lsam olib kelaveraman do'stlar, menga pul kerak. Nima? Secretga men ham boraman unda. Hozir boraman do'stlar. Bittada boraman, o'taman, baribir o'taman shu yerdan do'stlar. Bolalar, secret zonadan 1 million istadi do'stlar. Baribir olaman deb. Amirchik tushib ketdi hozir. Ortimdan kelayotganda do'stlar, Amirchik tushib ketdi. Albatta Sirajboy o'tadi-da do'stlar. Hozir zonaga borsak, дохуя pul berib tashlaydi. Amirchikka comebackning yomoni bo'ladi hozir. To'xtatib turinglar. Ishonaman. Yo'q, bolalar, mana secret zonadan 1 millionligini olib keldim. Hozir buni zonaga qo'yamiz. Mana hozir pullarni yig'ib, дохуя pul berib tashlaydi buni. Levelni kuchaytiramiz do'stlar. Menda уже 550 million pul bor do'stlar. Bu 550 millionga hozir buni levelni kuchaytiramiz. Qancha pul, дохуя pul berib tashlaydi do'stlar. Mana уже 20 18 milliondan beryapti do'stlar. Hozir pullarni yig'ib yana kuchaytiramiz. Вообще дохуя pul berib tashlaydi do'stlar. 500 million pul yana yig'ib qo'ydim bittada do'stlar. Вообще дохуя pul yig'yapti. Hozir pullarni yig'ib yana kuchaytiramiz buni. 28 million sekundiga bo'lyapti. Va, video edimi deydi. Ha, video aka, video. Video olyapman do'stlar. Menda hozir 500 million yana pul yig'ib qo'yganman do'stlar. 500 millionga buni yana kuchaytiramiz. U 35 milliondan beryapti, do'stlar. Дохуя pul berib tashladi menga, do'stlar. Короче, shu joyda videoni tugatamiz. Videoga like bosib, albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Srazboy kanaliga albatta obuna bo'lishni yoddan chiqarmanglar, do'stlar. Kunda video chiqaraman, xudo xohlasa, do'stlar. Ametni ko'ti chidamadi, bu video o'yindan chiqib ketdi, do'stlar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Go!